Mana onamni mazalari bo'lmayapti. Singlimi ko'rgilar kelyapti. Siz ruxsat bersangiz bo'ldi. O'zim borib o'zim olib kelaman. Sizni yaxshi tushunib turibman. Lekin Munis men safardan qaytganimdan keyingina boradi. O'zim olib boraman. Bo'pti aka, ishlarim bor edi. Meni ruxsatimsiz hech qayerga chiqmasin. Shohruh. Alo. Esizdami? Otam og'ir betob bo'layotganlarida yonlariga yubormagandingiz. İçinizi it tirnayaptimi? Alam qilyaptimi? O'sha kuyovingizni urib o'ldirib qo'ygingiz kelyaptimi? Otami oxirgi kunlaringgacha meni kutgandilar. Lekin meni yubormadingiz. Otamni ko'ra olmadim. Qaytar dunyo ekan.